Ramazon oyi muborak bersin
Айтанда біз Зилала Табрикнома агентлігі бүгін мана шоу ханадонда азіз бейінсарымыз. Ona jonimiz ma'rifat onamizni tabriklash uchun keldik va chiroyli qarsaklar bo'lsin onam uchun. Assalomu alaykum, avvalambor onajon kirib kelgan. Ro'za ayyom Ramazon oyi muborak bo'lsin. Dilingizda qanday niyatlar bo'lsa, barchasi ijobat bo'lsin. Topingchi kimni nomidan keldim. Anay bacho tomtelam qayda? Bonom iki. Alumni, Nevaron, Regina. Yak toshna getgan kim o'zida tashlik qilgan? Nayofte. Assalomu alaykum. Nayofte. Zodi. Nayofte. Bu yerda kishilar nima xizmat edi? Nayofte. Сочидойтем, фирзойтем, манзройтем, таврикадам, баумадам, умракатон, дарол, шават. Мо пишес омсудан, авата парзанда котолкем, но тонка тига взгонда. Казо хушрека таврика монет. Чунки азбаракой парзанда кошон. Жидея маша като мехнато каштеги. Хама бах сову саламат боша. Умраки дарой зида гарда. Хеч бах дарду вам дуния на бинай гуфтам. Пет падарджон. Шабар маге падарджон падар повертер ми? Хамар хамар грек падар кита у нее канашне. Борек Kuvonchlarim bir jahon. Bolalarim desalar-chi,
bo'lmaydi. Onajon, farzandlaringiz mana shunday sizni xursand qilish uchun, ya'ni sizni bidoringizni ham albatta 10 yil kutgan ekanlar. Onajonimizni xursand qilaylik deb. Sog'inch mehrlari, sog'inch qislari bugun ko'zlaridan limmolim bilyapti onajon. Bu yo'g'iga endi ular bilan faqat baxtli kunlarni ko'ring. Chunki sizni juda-juda ham sog'ingan ekanlar. Onajonimni shunchalik sog'ingan edikki, xuddi go'yoki bizni onajonimiz endi dunyoga kelgandek bo'ldi. Onajonim, baxtlarimizga sog' bo'lsin. Dadajonim bilan hech qachon yomon kunlarni ko'rmasinlar. Faqat yaxshi kunlarni ko'rib yursinlar deya. Mana shu chiroyli gulni onajon farzandlar nomidan sizga tabriklayman. Mana shu Allohimning oldida bosh egishingiz, joy namoz ustida turib duolar qilishingizga Allohimning o'zi nasib aylasin. Marhamat.
sog'asi Qur'oni Karim xonadoningizga fayz va baraka olib kelsin. Nilingizda ne niyatlar bo'lsa bari ijobat bo'lsin deb bilamiz. Marhamat onajon. Otajonim, onajonimizga mana shunday baxtli, quvonchli kunlar muborak bo'lsin. Yiqqaysaklar bo'lsa mana shu asalimga, hatto kattalar qilmagan ishni qildim. Shirinam, umringiz uzoq bo'lsin. Yoshlikdan mana shunday chiroyli bir tarbiyani olgan ekansiz, ko'z tegmasin. Inshaalloh kelajakda otangizni ham, onangizni mana shunday tabarruk qo'llarini o'pib yuring asalim. Davom etamiz. Marhamat, navbatdagi chiroyli sovg'a. Ushbu shirinligimiz tortimizni onajonimizga berar ekanmiz. Onajonimizga bugun mana shunday chiroyli shukrona kunlari 65 yoshlari muborak bo'lsin deya qarsaklar bilan. Hozir mana shu suhbatlarga so'z navbatini beramiz. Tabriklayman deb turganlar, xush kelibsiz, boshlaymiz. Onajon tabrik o'qinam, sal badarak bo'lsar, momba sog' salomat qalsin. Bobojon menga qo'shib berishami? Bo'lsar, momba sog' salomat shunda qardiz. Vaqti momona binat iloymakan. Nasoymakan xasaga. Bo'lsar, momba sog' salomat qardiz. خونوی عزیزم من امروز اونجانم از آدرس شما دست اونجانم شما تبریک میکنم صد تا دارید بابا جانم خوش پیر شده حضور مامت دگرد الهی این سا انچاق شما و حاجی آمه که حاجی بابا کنه ما بابا جان از Jangan takut, jangan. Salam salam, alaikum.
muhabbat va ularning xizmatini qilishdir. O'ylaymanki, barcha farzandlar ota-onalarining xizmatlarini ado etib, ularni albatta roziliklarini oladi va albatta bunga ulgurib qolgan deyman. Barcha-barchangizga chin qalbimdan Ramazon oyi muborak bo'lsin. Ezgulik, tinchlik, xotirjamlik sizlardan bo'lsin. Rahmat, sog'lomat.